Alo pap. Nimani kutib olishga kelmadinglar? Alo. Bobo, assalomu alaykum. Men Toshkentga yetib keldim. Ha, xavotir olmanglar. Yedim, yedim bobo. Ну ладно, taksida boraman. Alo. Alo bobo. Ovoz yaxshi kelmayapti. Sizlarda antenna yomon shekilli. Keyinroq qilib yuboraman. Hey. Menmi? Ha, siz qarab boring. Toshkentni qizlardan ehtiyot bo'l degandilar-da bobom. Hozir. Ey Xudo, o'zing saqla. Guruchchikmisiz? Mana buni taksigacha olib chiqib bering. Anaqa. Kelsangizchi, pulingizni beraman. Chetga qo'yavering. Man guruchchik. Сдача kerak emas. Ye, Ahad. Ye, assalomu alaykum. Kelarding. Yaxshimisan? Tuzukmisan? Qishloq tinchmi? Tinch, bormaysan ham. Anchadan bir ishlar bilan bo'lib, men ham bora olmayapman. Ye? Ye. Ha, Sandan qishlog'imizda tappilarni hidi kelyapti-ey. yo'q, ey. E, hazillashdim. Qorning ham ochib ketgandir, a? Aytma. Yursam zo'r joyga boraman. Qayerga? San yuraver. Ketdik. Yaxshimi o'zi? Rahmat, o'zing yaxshimisan? Bo'ladi sekin. Kel o'rtoq, kel. Voy, voy. Shoshma. Qimmat joy emasmi? Qimmat yur, o'tir. Boshqa joyga borarmiz balki. Yur, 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 yur. Nima yeysan o'rtoq, tanla. O'zing nima yesang, shuni aytaver. Bo'ldi. Sen tanlab tur, hozir kelaman.